Ana. Tez yordam chaqiruv markazi 215. Assalomu alaykum. Alo. Yoshroqini chaqiring, ey. Tez yordam chaqirtirmoqchimisiz? Yo'q, qiz bola chaqirtirmoqchi. Tushunmadim, nimaga? Sabab? Sizga tez tibbiy yordam kerakmi? 103 ga chiqyapsiz siz. Ey. Assalomu alaykum, labay tez yordam etaman. Qalaysiz? Halo. Yo'q, qizlar bormi? Qalaysiz deyapman, gandon. Скорый помощь eshitaman labay. Skori pomosh? Da. Skori pomoshga. Pomosh kerak bizga. Skori pomosh. Pomosh kerak. Qarab gapiring, skoriga tushyapsiz. Nima xizmat kerak sizga? Biror yordam kerakmi? Bitta kerak. Bitta ber joni. Kim kelyapti? O'ylab gapiring, javob berishingiz bor ertaga. Javob Liboy dedi. Ham javob beradi. Assalomu alaykum. Tez yordam, assalomu alaykum. Qayerda ishlaysiz? Qayerda ishlashimni bilib telefon qilyapsizmi? Menga qarang, hozir nomeringizni berasiz, men general prokuraturaga chiqaman. Hozir kimligingizni men bilib olaman. Tez yordam. Nomeringizni bering menga. Tez yordamga telefon qilyapsiz. Nomeringni ber menga. Nomeringni ber menga. Nima uchun beraykanim? Tez yordamga telefon qilyapsiz-ku. Sen nima o'yin qilyapsan? Hech kim bilmaydi, nima o'yin qilyapsan? Nomeringni ber menga. Men prokuraturaga chiqaman. Men nima qilib o'yin qilyapman? Sen hamma xonaga kirib chiqyapsan. Kimsan? Kimsan? Nima tushunmayapman, siz nima maqsadda telefon qilyapsiz?